ijtimoiy sohalarda aytganimdek faqatgina gapiriladi unchalik loyihalar yaxshi qilinmaydi kimyodan hozir o'zbekistonda besh olti ming olyaptida professorlar ingliz tilini bilsa ya'ni mana shu fanlarni albatta o'rgansangiz sizni nisbiy ustunligingiz o'zingizni sohangizdagi boshqa vakillarga nisbatan nisbiy ustunligingiz anchagina oshadi va chet elga chiqqaningizdan keyin ham turli xil proyektlar bilan ham oylik olib ham o'qishingiz mumkin bo'ladi <laughs> ijtimoiy fanlar bor ham aniq fanlar bor va tabiiy fanlar bor kim shu yerda fizika bo'yicha o'qimoqchi qo'llarini ko'taringlar bitta ikkita uchta to'rtta matematika mana shu bular haqiqiy fanlarda haqiqiy ilmda mana shu narsalar ijtimoiy fanlar borku masalan iqtisodiyot huquq ko'p gapiradigan bizga o'xshagan fanlar borku bular hammasi faqat gapiradida bu yerda bir narsa bor mana shu hozir matematika fizika kimyo deganini sababi bilasizlara nimada osmondagi bolalar aytganim kimyodan hozir o'zbekistonda besh olti ming olyaptida professorlar ingliz tilini bilsa nimaga shunaqa ko'payib ketdi desa chunki talab yuqorida taklif kam ya'ni bizda mana shu aniq fanlar bo'lganlar biologiya bo'ladimi kimyo bo'ladimi baliqshunoslik farqi yo'q qaysi soha bo'lishidan qat'iy nazar nima deydi bosh qiyinchilik oxiri o'qituvchilikda bo'ldi boshqa narsaga o'tirmaydida bizda ingliz tili nimaga o'rganilmaydi hayron bo'laman to'g'ri masalan bizni blokda biz ya'ni iqtisodiyot huquqshunoslikda blogimizda ingliz tili borligi uchun biz o'qiymiz lekin ko'pchilik masalan faqatgina tarix matem matematika ya'ni matematikaga kirmoqchi bo'lganlar aytaylik ona tili fizika shularni o'qib kiradida kirib turib bo'ldida ingliz tilini o'qimaydi o'rganmaydi mana shu juda yomon narsa o'shanig uchun nimani o'qishimizga ham bog'liq chet elda o'qimoqchi bo'lsak chunki nima uchun bu narsani keltiryapman ijtimoiy sohalarda aytganimdek faqatgina gapiriladi unchalik loyihalar yaxshi qilinmaydi ya'ni aytaylik biz laboratoriyada ishlay olmaymiz-da. biologiya bo'lsin yoki ki kimyo bo'lsin fizika bo'lsin matematika bo'lsin ular laboratoriyada o'tiradi masalan kimyochi aytaylik ish qiladi masalan bu buyog'iga narsani kiritadi bu buyog'idan reaksiyasini oladi mana deydi natija deydi bo'ldi ya'ni 1 yil 2 yilda bitta katta loyihani amalga oshirish mumkin-da. lekin iqtisod bizni sohalarni natijasi tezda chiqmaydi ellik yil oltmish yildan keladida masalan o'sha marksizm vafot etgandan keyin ya'ni o'sha marksizm kuchayib ketgan ko'rganlaringdek ya'ni bu ijtimoiy fanlarda ularga tikiladigan mablag'lar ozgina kamroq ayniqsa magistratura va pe men koreyaga borganda uh, masalan to'g'ri bizaga ya'ni o'sha kontraktni to'liq qoplab berishgan lekin baribir xarajatlarni o'zimiz qoplaganmizda nimaga chunki boshqa fanlarga masalan itda o'tiradiganlar yoki fizika matematikada laboratoriyada o'tirib ham oylik oladigan o'quvchilardan talabalardan bizning farqli ravishda biz biz ya'ni ijtimoiy sohalarda unchalik proyektlar yo'q va davlatlar katta pul tikmaydi unga o'shanin uchun mana shu narsaga ham bog'liq agar siz phd yoki magistraturangizni mana shu sohalarda qilmoqchi bo'lsangiz ya'ni aniq va tabiiy fanlarda qilmoqchi bo'lsangiz xudo xohlasa moddiy qiyinchiliklarga umuman uchramaysiz bemalol o'qishingiz mumkin bo'ladi o'shaning uchun va ishonaman bu yerda va lekin o'sha youube ham ko'rayotganlar bo'lsa ijtimoiy fanda ingliz tilini o'rganishingiz aniq lekin aniq fan va tabiiy fanlarda ham ingliz tilini albatta o'rganing ya'ni mana shu fanlarni albatta o'rgansangiz sizni nisbiy ustunligingiz o'zingizni sohangizdagi boshqa vakillarga nisbatan nisbiy ustunligingiz anchagina oshadi va chet elga chiqqaningizdan keyin ham turli xil proyektlar bilan ham oylik olib ham o'qishingiz mumkin bo'ladi